Qadimdan shunday bir hikoya bor. Bug'doyzor oralab o'tishga hech kimning haqqi yo'q ekan. Faqatgina bir insonga ruxsat berilar ekan. U ham bo'lsa yo'qolgan singlisini qidirib ketayotgan ekan. Chunki dunyoda singlisini chin yurakdan izlayotgan ekan. Qadami pok, niyati sof, mehri esa cheksiz deyishgan. Har bir aka uchun singlisi bolalikning eng beg'ubor xotirasi, yuragining bir bo'lagi.